Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Jahldan bo'zarib ketgan Odilbek Alisherni tepish uchun oyog'ini ko'tardi. Alisher yana chap berish umidida orqaga tislandi. Ammo oyoq tagida turgan bolalarning o'yinchoq mashinasiga urilib qalqib ketdi. Odilbek bo'lsa, uning cho'kkalab o'tirib qolganidan foydalanib, tepkilab tashladi. Mana senga ahmoq. Senmi? Or-nomusimni yer qiladigan imonsiz. O'ldiraman seni. Terga botib ketgan Odilbek telbaga o'xshab qolgan, bo'riqqancha uni ayamay tepar, so'kinardi. Shovqinni eshitib uydan Alisherning rafiqasi Yulnoza yugurib chiqdi. Kaltaklanayotgan erini ko'rib, Odilbekni undan ajratishga harakat qilarkan, beixtiyor yig'lab yubordi. Ayol kutilmagan to'polondan juda qo'rqib ketgandi. Qo'yvoring, urmang. Xo'jayinim nima qildilar o'zi sizga? Gulnoza yig'lab Odilbekning qo'liga tarmashdi. Nima gap o'zi? Nima gapligini ana yeringdan so'ra. Odilbek g'ijinib yerga tupurdi. Bu xotinboz iflos ering singlimni oilasini buzdi. Bildingmi endi? Singlim uydan ketib qoldi. Gulnoza qotib qoldi. Keyin Alisherni yerdan turg'azish uchun uzatgan qo'llari shalvirab yoniga tushdi. Alisher qo'liga tayanib joyida turarkan, labida qonning sho'rtang ta'mini sezdi. Bor ket bu yerdan. Maqsadingga erishdingmi endi? Dedi Alisher nafrat bilan Odilbekka tik qarab. Men seninga uylanaman, bildingmi? Uni bu ahvolda qoldirib ketadigan nomardlardan emasman. Odilbek uni yana urushga hezlandi-yu, fikridan qaytdi. Bir nimalar deb so'kingancha naroqdagi mashinasiga o'tirib jahl bilan haydab ketdi. Alisher bo'lsa, yonida bo'shashib turgan Gulnozaga e'tibor ham bermay, ichkariga kirib ketdi. Gulnozaning butun vujudi titrab, unga ergasharkan, hozirgina eshitgan so'zlardan o'ziga kela olmayotgandi. Hovlidagi vodoprovod tagida yuz qo'lini yuvayotgan eriga yurak yutib yaqinlashdi. Bugun qaynonasi qarindoshlarinikiga Fotiha to'yiga ketgan. O'g'ilchasi ichkarida multfilm ko'rib o'tiribdi. Bu odamning gaplari rostmi? So'radi juvon, asablari qaqshab. Ha, rost. Men hech qachon sevmaganman seni. Buni o'zing ham yaxshi bilasan, dedi Alisher unga o'qrayib qaragancha. Men ko'nglimdagi o'zim orzu qilgan ayolni topdim. Endi u bilan yashayman. Xohlasang shunga ko'nib yashayver. Xohlamasang yana katta ko'cha, yo'ling ochiq. Eridan bunday ayovsiz gaplarni eshitgan ayol uvvos tortib yig'lab yubordi. Alisher bo'lsa, hech narsa bo'lmaganday chang bo'lgan kiyimlarini qoqib, uyga kirib ketdi. Birozdan keyin boshqatdan kiyinib ko'chaga qarab yurdi. G'avg'o ustiga g'avg'o. Gulnozani shahar tez tibbiy yordam bo'limiga olib kelgan Alisher uni shifokorlar ixtiyoriga topshirdi. Tashqarida o'tgan bir soat davomida xayolning turli ko'chalariga kirib chiqqan yigitning boshi g'ovlab ketdi. U kasalxona hovlisida nima qilishini bilmay turarkan, qo'l telefoni jiringlab qoldi. Onasi uy telefonidan qo'ng'iroq qilayotgan ekan. Alisherning dastlab u bilan gaplashgisi, voqeani tushuntirib o'tirgisi kelmadi. Chunki hozir uning ko'ngliga qil sig'mas, hech kim bilan gaplashgisi kelmayotgandi. Ammo Anora opaning battar xavotirga tushishini o'ylab, majburan javob berdi. Alisher, nima bo'ldi kelinga? Telefonda onasining ovozi yangradi. Tinchlikmi o'zi? Hech narsa bo'lmadi. Biroz qon bosimi ko'tarilgan ekan. Hozir uyga boraman onajon, gaplashamiz. Alisher shunday deb aloqani uzdi. Telefonga qarab, vaqt tungi 2 ga yaqinlashib qolganini ko'rgan Alisher hamshira qizdan xotinining oldiga kirish uchun ruxsat so'rayotgan paytda ichkaridan navbatchi shifokor ayol xorg'in holda chiqib keldi. Gulnoza Sodiqovani erisiz bo'lasizmi? Ha, dedi Alisher talmovsirab. Xotinim o'ziga keldimi? Xotiningiz hali ko'zini ochmadi. Turli xil dorilarni aralashtirib, ko'p miqdorda iste'mol qilgan. Eng xavflisi, ular orasida uxlatuvchilar ham bor. Oshqozonini yuvdik. Nazarimda xavotirli holatdan o'tdik. Hozir uyingizga ketavering. Tushunasiz, kasbim taqozasi tufayli ichki ishlar bo'limiga xabar berdim. Ertalab kelarsiz. Ayol eshik yonida turgan hamshiraga qarab, "Siz men bilan yuring," dedi. Alisher, opa, nega xabar berdingiz? Bu shunchaki oilaviy tortishuv. O'zimiz kelishib olardik, degan gapiga shifokor ayol javob bermadi.
burilib ichkariga kirib ketar ekan. Erkaklarning hammasi bir go'ra, tavba. O'zlaring, kelistalaring dori ichib nima qiladi degani eshitildi. Yo'lda kelarkan ko'nglida Gulnozaga nisbatan achinishga o'xshash tuyg'uni his qildi. Uyga borgisi kelmay o'zini onasi bilan yoqimsiz suhbat kutayotganini taxmin qilayotgandi. Hammasi o'zi o'ylaganiday bo'ldi. Anora xola kasallik tufayli erta vafot etib ketgan singlisi Gulnoraning qizini kelin qilgan kunidayoq yolg'iz o'g'li bilan Gulnozaning o'rtasida ko'rinmas jarlik borligini his qilgan edi. Keyinchalik farzandlari tug'ilib, oradan o'tgan 7 yil ichida Alisher taqdirga tan berganday bo'lgani, Gulnozaga nisbatan muomlasi biroz iligani, onani ko'nglini biroz tinchlantirgan edi. Ammo uning xotirjamligiga ko'z tegdi. Oxirgi paytlarda o'g'lining allaqanday o'zgarib, xotiniga mutlaqo e'tiborsiz bo'lib qolgani, ular orasida oddigina iliqlik ham yo'qolganligini kuzatib yurgan onaning tinchligi yo'qoldi. Bugungi voqeani nabiralardan chala yarim eshitgan, uning qalbi yomon bir narsani sezdi. 6 yoshga to'lgan nabirasi Akobirjon bugun qandaydir amakining uyiga kelib, Alisherni do'pposlaganini, keyin ota-onasi urushib qolganini, onasining dori ichganini aytdi. Anora xola bo'lib o'tgan voqeani taxminan tushunganday bo'ldi. Ichi qaynab ketayotgan bo'lsa ham, o'g'li kasalxonadan qaytgach, uni xotirjam qarshilashga harakat qildi. Kim bo'ldi ekan o'g'lim yoqtirgan ayol? Nahotki u Alisherning oilasini buzayotganini tushunmasa, o'yladi ona. Bu arada vaqt tun yarmidan o'tgan, nabiralari ham allaqachon uxlab qolishgan edi. Xo'sh, Gulnozaga nima qilibdi? So'radi Anora xola o'g'lining tashvishli chehrasiga boqib. Nega birdan xotinining tobi qochib qoldi? O'g'il biroz taraddudlanib turdi-da, keyin boshqa ayolni sevib qolganligini, bu yog'iga o'sha bilan yashash niyatida ekanligini aytdi. Bolalaringni tashlab ketasanmi? Bolidan qo'rqmaysanmi? Dedi g'azabdan gezarib ona. Oila o'yinchoqmi senga? Nima qilay onajon? Men o'siz yasholmayman. Dilorom ham meni yaxshi ko'radi. Bas qilay. Beixtiyor ovozini balandlatdi Anora xola. Dilorom emisha, sevgi emisha, qanaqa sevgi? Axir bu yerda ikki oila buzilyapti-ku. Sen xudoning qahriga uchrashdan qo'rqmaysanmi o'g'lim? Onajon, farzandlarimni tashlab qo'ymayman. Ulardan xabardor bo'lib turaman dedi Alisher onasiga iltijoli tikilib. Nima qilay? Dilorom menga juda ham yoqadi. U meni deb oilasidan kechdi. Nima? Nafrat va g'azabdan onaning ko'zlari katta-katta ochilib ketdi. Dilorom uydan ketdimi? Nima? Uning farzandlari yo'qmi? Ha, uydan ketdi. Shu sabab ham akasi kelib men bilan urushib ketdi-da. Ikkita farzandi bor. Alisher shunday deb og'ir uf tortib qo'ydi-da, joydan turdi. Kechiring onajon, boshim qattiq og'riyapti. Qolganini ertalab gaplasharmiz. Chiqib ketgan o'g'lining orqasidan qarab qolgan ona og'ir o'ylar qurshovida qoldi. Endi nima bo'ladi? Kelini bu gaplarni eshitib, o'z joniga qasd qilibdi. Agar eri uydan ketib qolsa, nima qiladi? Anora xola xonasining chirog'ini o'chirib joyiga cho'zilar ekan, istirobli xayollari sabab anchagacha uxlay olmadi. Tongga yaqin ko'zi ilingan ona Alisherning qachon uydan chiqib ketganini sezmay qoldi. Yangi hayot. Dilora mehmonxonadagi divanda qachon uxlab qolgani yodida yo'q. Bir payt tongga yaqin qora terga botib uyg'ondi. Tushida jar yoqasida turganmish. Nima qilaman endi bu yog'iga? Qanday yashayman? Odamlar nima deydi? Yosh ayol shu xayollar bilan oshxonaga qarab yurdi. Suv ichib, biroz o'ziga kelganday bo'ldi-yu, ammo uyqu uni butunlay tark etdi. Yana xonaga qaytib, divanga og'ir cho'kdi. Anchagacha o'ylanib o'tirdi. Keyin divanga suyanib o'tirgancha mudrab qoldi. Bir payt eshikning sharaqlab ochilganidan cho'chib tushdi. Ostonada bir kosa qaymoq bilan ikkita issiq non ko'targan Alisher turardi. Alisher aka, xayriyat keldingiz-e. Juvon shu so'zlarni aytayotib yana ko'zlariga yosh oldi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.